Әмір Темір. Әмір Темір қазақ. Әмір Темір өзбек. Әмір Темір қазақ болған кезінде. Бля, бля, ey. Әмір Темір қазақ. Shoshma, shoshma. Sevinch Mo'minova қазақ. Shoshma. Alo. Долбоеб, анандай сағатпен звондайтын болған ба? Гостиница духимен. Domilla, yaxshimisiz? A, bu ikkita bir Ya, duximen zvondab o'tirma, долбоеб. Gapiryapti. Amir Temur, siz menga tarixni biladi, 7 yil, 9 yil miyamga qo'ygan odam. Amir Temur o'zbek degansiz. Bu itdan tarqaganlar bir qazoq deyapti Amir Temur. Amir Temur o'zbekmi, qazoqmi, domilla? O'zbek deyapti-ku. Ya sizda ham og'zingizga qo'tag'im bunda. Ya, тоқта, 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 мен звондаймын, мен звондаймын. Мынаны қара. Звонла. Звонла. Бауырым, сен тарихшысың қойшы. Әмір Темір қазақ па, өзбек па? Әмір Темір түрік негізі, түрік болған. Атаң бас түрік болған ол. Е, есек. Қазақ Әмір Темір. O'zbeklar. O'zbekistondan tarqagan. To'ppa to'g'ri, Nayt bobom, to'ppa Ular to'g'ri. o'zbek o'zi. Ey! Turklar Да, tarixda o'zbek bo'ladi. Ö,